سپایش تو تاسکارست کرد که لاره بوره کن هنی رو که داری تکپوی کن ماشینانی یورش توش داره دوره کن کمتری یوی نمودم ولی موس داری اسم کن 2022 7000 یورگن کرسکلر تو زن اکی یه لنه چیده 2003 yılda işlep çıkarılan akeler Maloş Nisvet'te Kop akeler Damaz birimiz Nabat'takisi 2003 yılda işlep çıkarılan Akeler 97. yıl Motor karopke Udar diş yaptı Ön 3 diske balı ön, ön 3 mü ön 4 mü Kireskeleri toza mı Akeler 2019 Kireskeleri toza gazı bor Gazı bor Ho. Hurmatli obunachilar 99-yil yılda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damazimiz obzorini boshladim. Xo'p, akalar 2010-yil yılda ishlab chiqarilgan Maloshni svetda 3 kun bo'pti motor qilinganiga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Andijon mashina bozoridamiz. Bu qismga xudo xolisi qo'limizdan kelgancha mana Damazlardan taqdim etganman. Damaz 1 i Damaz 2 lar hammasini aralashtirib video qilib tayyorladim. Kamyon bokları yan bor, variant keçikli yolları yan bor, bank kıberedi yon, tayyor banki borları yan bor. Kür orasıdır her turudan o yanımız. Andijon'dan yakşam bugün. Sabır ile kingi kısımlarda görüşünce. Sof Savdo internet merkezinde dekabr oyu için skitkelerimiz boşlandı. Sos Sokol çıkazı uçu, Minakistil maksulotlarının en erginler. Bundan taşkara Samyuan, Genshin, Red Genshin, Gici Tuku uçu, Binax tablet ki sirop kapsulları, Alkariye, Şorun Timini, Cinsi Kuat Doşun uçu, Prostatan doğulu. Ben bu vakumlu pompaya bu. Montanin, Buğum, Astrihandroz, Pol Astrihandroz gibi karşı doğrularımız. Protein, Gainer, Havası, Bitsa, Amino, Hama Hamasını bizden topuşuyuz mümkün. Doğumi klientler uçun, ulege undanam katı skitkelerimiz bu. Hurmatli obunachilar, Damaz 1 so'ragan obunachilarimizga mana tinig'idan Damaz 1imiz balonlari yangi bosib qo'yilgan 13 diska balonlari 30% shu tashqarisida kraskalari bor ekan, tonirovkalarigacha qilib qo'yilgan. Mashinani yurish turishlari zo'r ekan, kamchiligi yo'q ekan, xudo xolasa. Moslari yaxshimi aka? Moslari zo'r ekan, xudo. Kamchiligi yo'q. Karobkalar yangi qilingan aka. Karobkalarigacha mana yangi bosib qo'yishib takalarimiz. Ko'p qiziqlar aloqaga chiqaramiz. Bana bu tomondan ko'rinishlari, tonirovkalari. Balonni ko'ringlar mana yumshoq. Balonlar yangi bosib qo'yilgan. Qancha yuribdi bu aka? Aka 418. 500 mingdan oshib yurgan. Mana pribor ana qotib qolganmi? Ha, qotib qolgan. Bo'laveradi. Zashni mana qilib qo'yilgan. Qotilib ketdimi? Mana akalar. Qotilib ketdimi? Qaysi amaki? Yok yok yeniden. İşler yaxşı holatda mana taklarni ko'rib turasizlar. Eshiklari ham yaxshi yopilishlari. 30 65 talik gazlari bilan va mana orqa holatlarimiz. Lekin boplashibdi mashinani chi. Qulib ekanmi bu? Necha pul narxi aka buni? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Xo'p, o'tib beriladi. Variant yo'llari? Faqat naqdga. O'zingizlar minib yurgan mashinami bu? O'zimiz. Shu yerda bitadi, xudo xolasa. A, baho berishgani qancha bo'ldi? Berishdimmi? Birinchi bozor. 43 berishdi deydilar. 4300 ga bermadingizmi? Gap yo'q. Telefon raqamingiz? 94. 94lik? 007. 007. 0013. 0013 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz akalar. Bozoringiz bersin. Aka yili necha edi? 2003 yılda ishlab chiqarilgan akalar Maloshni svetda. Xo'p, 12 yumshoq balon diski qalpaq. Kraskasi necha foiz bormi kraskalari? 20% olgan 2015 yilda bo'lgan. Ha, bo'lgan yo'q undan keyin. 20% deb olingan 2015 yili. Xo'p, bundan keyin akalar mana suvlari butun ekan mashinani. Barq qo'yib bo'lgan, chexol, lilolim poliklari qilib bo'lgan. Görüşüyle mümkün. Tepede bana kalonka, stokyaları. Mosu kandı hake, moslara. 60'da az yine var, 70'de yok olup geçer. Ha, 60'da az maz var, 70'de yok olup geçer. Kalonkalarımız Kenworth kalonkalar, hop boyluyen. Hop, çekolları tak boyluyen. Gazları bor hakeler. Bana çakilerini görüp orasılır. Balonlarımız holatı. Zapaskeleri geçe bor.
Arkaları uzun germetikası da bu. Uzun zavatski germetika holatı da. Hop, mana bu tomondan görünüşleri. Neç bildiğimiz narxini? 4000 ham bor. 4000 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Variant yo'llarichi. Faqat naqdga. Bugun qancha qilishdi agar? 3200 ga bermayapsiz. 3200 ga bermayapsiz. Ha, telefon raqamingiz? 93lik. 069 6042 raqamlariga aloqaga chiqaramiz akalar. Bozoringizni bersak. Xo'p akalar, Damas birimiz navbatdagisi 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Oq rangdakilar, kraskalarni hozir bir qator so'raymiz. Motor 0 dan qilib qo'yilibdi. Yurish turishlari, moslari yaxshi deyshyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Andijon mashina bozoridan. Mana oldi holatlarimiz, siz ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qandek? 20% shu oldida bor, oldida bor. Mashinada bor. Arqa kirilo'da salonlarimiz pardalar qo'yib qo'yilgan. Strashni emasmi? Strashni butun mashina. Mana akalar gazlari bor ekan va mana arqa holatlari ko'rinayotgan bo'lsa, bu tomondagi ko'rinishlari. Arka ko'rinishlarini ko'rishingiz mumkin akalar. Hozir bagajlarni bir qator ko'rsataman. Uji sovuq bo'lib ketdi akalar, sovuq. Qulam sovqatyapti hatto kimin. Chaklarni ko'rib qo'yasizlar. Mana Kirillo tomonida kraskasi bor deyshti. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Nu mashinani dehqonchilikka olib minsa bo'laveradi akalar. Aka nech pul deymiz narxini? 4000. 4000 kami bor. Bugun nech pulga bermadik? Sir bo'lmasa. 3.5 ga bermadik. 3.5 ga bermadingiz. Variant yo'lichi? Bankda 3.5. Bank orqali kelishamiz. Qayerdagi mashina? Mashina Oltinko'l. Oltinko'l. Telefon raqamingiz? 97. 97lik. 975. 55-78. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi endi. Bozoringizni bersin. Sağ olun. 3.5 ga berishmapti akala mana. Qo'shilsa aloqaga chiqib. Akala 97-yil motor korobka udar deyshyapti. 13 diska balol 13 mi 14 mi? 13 ekan. 13 diska balonlar qo'yib qo'yilgan. Traskalarni hozir bir qator so'raymiz akalar. Ichki salonga keladigan bo'lsak, chexol, lilolim pullik. Traskani necha foiz? Kraskalari qanday aka buni? Polnilisdan bo'lavoradi. Asi bor. Polni? 30-40%. Bo'lsa kerak, asta bor. Nech pul narxi? O'rgam kraskani ko'chirib yuboradiz. Ha, narxi nech pul? 3.5. 3.5 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Oldi arqalari butun ham mashinani. Butun, kecha. A bugun nech pul bermadik naqdga, sir bo'lmasa? 29. 29 ga bermayapsiz. Nomerim berish o'r meni bu. Raqamingiz? 97 lik. 996. 996. 70-74. 70-74. Sho'rda bitadimi men? Lib asakada bitadi, xohlagan joyda bitadi. Gap yo'q, akalar mana. Salonni bitta ko'rsatib qo'yaki. Mana salonlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Balonlarni ham olib qo'ying, yangi balonlar. Ha, yangi bosib qo'yibsiz balonlarni, ko'rdik. Mana balonlar akalar. 13 diska balonlar qo'yib qo'yilgan. Arqa holatlarimiz akalar. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiq. Hurmatli obunachilar, 99-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damazimiz obzorini boshladim. Kraskalari, moslari, korobkalari qanday? Mosta nomiga ovoz bor, motorasi to'liq, korobkada chertmaydi, chiqib ketmaydi. Ha, korobkalari yaxshi. Korobkasi yaxshi. Bo'ldi. Qanday deymiz buni kraskalarini? Kraskasi yo'qda. Assalomu alaykum. Charchamasizlarmi aka? Kaltagi yo'q mashina. Kaltagi yo'q, kaltagi. Tashqarilarida bora? Kraskalari. Bu yerda kraskalar. U yer berlarida magnitofon, ilonim polichi xol. Mana salonlarimiz zashniklar qilib qo'yilgan. Hop.
balonlarımız holati. Bagajni, 3-chi bagajni bir ko'rsataylik. Mana kela salon qismlari. Nech bildingiz narxini? 3.5 kami bor. Kelishtirib beramiz, ha? Bermaganimizchi bugun naqdga sir bo'lmasa. Bermaganimiz 27.5 bo'ldi. Shunga qo'shilsa 27.5 ga bermadingiz. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Qo'shilsa aloqaga chiqadi. Faqat naqdga. Variant ham qidiraman. Variantga nech puli borgan? Misol uchun variantni ham bank qilib beramiz. Bank orqali. Bank orqali. Kelishamiz. Kelishamiz. 20 milliongacha beradi bank orqali. 18 million 17 million beradi. 17 million 18 milliongacha berar ekanlar, aloqaga chiqaramiz. Telefon raqamingiz? 93'lük 767 36 60 3 rakamları gel okaya çık orasılar. Bozoruz bir. Kiraskaları toza mı? Akalar 2019 kiraskaları toza, gazı bor. Gazı bor. Hop, balonlarımız 13 diske balonlar hop boyun akalar. Bana arka holotları görünyetken bulsa. Salonlarını bir görsatayım. Yürgeni 146.000 144.5. Akalar magnetofon Chiho lili olum. Nu salon tayyor ekan akalar. Mashina xudo xolasa kraskalari toza. Gazlari bor. Nu yangi mashina. Gazlari bor. Motorlari ham yaxshi, motorlari ochilmagan. 7800. Kami bor. Faqat naqdmi? Variant yetmasa, variantni bir-ikki aytmasa, tiklab yoramiz. Birar 1000 yetmay qolsa, aka. 1000 bir ham yetmasa, sal kelishtirib beraman. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi bu hozirda? Shahar. Bugun baho berishdimi sir bo'lmasa? Naqdga. Qancha qilishdi agar? 7300. 7300 ga bermayapsiz. Telefon raqamingiz? 99'lik 805 3199 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Andijon shahrida mashinasi ekan. Bozoringiz. Xo'p, akalar 2010-yilda ishlab chiqarilgan Malushni svetda 3 kun bo'pti motor qilinganiga. Yurish turishlari yaxshi deyshapti. 13 diska balon o'rta holatda. Xo'p, mashinamiz Malushni rangda akalar. Amakimiz olib chiqqan ekan mashinani. Xo'p, dehqonchilik amaki bu? Yurgani qancha? 167.000. Yurgani halol, xudo xolasa. Eshik holatimiz lilolim poli chexollari qilib qo'yilgan. Hoppa. Tanerovkalari qilib qo'yilgan. Mana salonlarimiz. 5.5 million deyapti. Mana chakillari. Nu arqa holatlari mana akalar. Ochsam tegib bo'ladi. Nu ko'raverasizlar o'zingizlar baho berib, yaxshi. Oshtog'a 5.5 kami bor. Kelishtirib berasiz. Kiraskalari qayerlaridan dedingiz? Rektopka bor. Rektopka. Krilovda rektopka. Krilovda o'zida? Ha, mana shu joyda rektopka bor. Oldi kapalakka nomiga mana shu joyga sepilgan holat urilmagan. Moslar yaxshimi? Mos, motor, korobkalar o'ta jim, o'ta tiniq. Gap yo'q. A bugun necha milga bermadik agar sir bo'lmasa? 5150 dollarga qilishni berganim yo'q. Bugungi bozorda. Bugungi bo'lgan olib tirishchilik qiladigan bo'ldi. Faqat naqdga ketadi? Nasiya pasiya bankman qilib beraveramiz. Bank orqali kelishamiz. Telefon raqamingiz? 93'lik. 93'lik 245 245 5674. 5674. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, akalarim, aloqaga chiqaramiz mana. 5100 ga berishmadi. 2010. 2022 7000 yurgan. Kiraskalari toza. Ha, 27000 yurgan. Xo'p, kiraskalari toza. Benzinmi, gazmi bu? Gaz. To'tta yangi 12 diska balonlar qo'yilgan. Yumshog'ida mana ko'rishinglar mumkin akalar. Mashina xudo xolasa tayyor qilib qo'yishibdi. Mana eshik holatimiz ko'rishinglar mumkin. Chexol barqob bo'lgan lilolim pollik. Hattoki mana ko'rishinglar mumkin, rulni ham o'rashib tashlashibdi kojinni qilib.
26 bin, pasti 27 bin yürüptü maşinamız. Bana gilamçalarımız taşa bo'lgan kojinlik, stoka i patolog. Mana ko'ra olasizlar. Gap yo'q, lekin mashinaga kapsala qilingan ekan haqiqatda. Kira qilmagan bu mashina. Kira qilinmagan. Yo'q, mash akamiz bilgan. Gap yo'q aka. Dehqonchilik ekanda mashina. Gaz 65 tali edi. Mana akalar. Mana hattoki mana kapotlarigacha qana qilib qo'yishgan chiroyli qilib. Pollarimiz o'zini zavodga germetika holatida. Mana endi bir salonni ko'ringlar mana akalar. Chiroyli qilib qo'yishgan. Nech pulin aka buni narxi? 9300 kami bor. 9300 dollar kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Faqat naqdning varianti yo'llari bormi? Na, na. Bugun necha pulga bermadi agar sir bo'lmasa? Sir bo'lmasa 480 necha pul qilishdi? 86 qilishdi. 8600 ga bermadinglar. Yo'q. Xo'p, telefon raqamingiz? 93lik. 93lik? 690 5566. 5566 raqamlariga akalar aloqaga chiqib olasiz. Bizda hamkini ham aytib beraylik. Ha, ayting. 93lik. 782 782 3344 3344 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersin aka.